Bismillahirrahmanirrahim. Mana Allohga hamdlar bo'lsinki, 4-chi kitobga ham yetib kelibmiz. Alloh taolo qanday tinch, xotirjam boshlagan bo'lsak, mana shunday tinch, xotirjam tugatishimizni Alloh nasib aylasin. Qolgan kitoblarni ham shunday tinch, xotirjam boshlaylik va shunday tinch, xotirjam oxiriga yetkazib qo'yaylik. Ad-darsu ar-rabi'u 4-chi dars degan. Ar-rabi'u 4-chi degan ad-darsu dars degani. Iqro o'qi degani. Bi savtin alin baland ovoz bilan. Bi degani bilan degani. Xo'p, al-hammamu hammom, al-ghurfatu xona. Al-hammamu hammom, al-ghurfatu xona. Xo'p. Al-baytu uy degani, fil bayti degani uyda, uy ichida degani. Xo'p, bu yerda fi da ichida degan ma'no beriladi. Bu fi'dan keyingi kelayotgan ism oxiri i bo'ladi. Fil bayta qilmaymiz, fil baytu qilmaymiz, fil bayti qilib oxirini i qilamiz. Mana uy, lekin bu uydan oldin fi kelgani uchun oxiri i bo'ldi. Fil bayti uyda, uy ichida degan. Al masjidu masjid, fil masjidi masjidda, masjid ichida. Mana masjidda ham oxirini i qilib qo'ydi fi. Fin harf deyiladi. Mana shu fi harfdan keyingi ism kelsa, mana shu fi ismni oxirini i qilib yuboradi. Kasra qilib yuboradi. Al maktabu stol, ala al maktabi stol ustida. Ala degan ustida degani. Ala al maktabi. Bu yerda xato tushib qolibdi. Yeni tepasida a bo'lmaydi, lini tepasida a bo'ladi. A, la, ya o'qimaymiz. Alal maktabi. Alal maktabi. Chunali lini tepasida a bor. Buni tepasida a yo'q. Shuning uchun ham kitoblarda ko'ryapmiz buni. Ba'zi joylarda xato bo'lib qoladi. Shuning uchun kitobni ustoz bilan birga o'qiladi. Ustoz bilan birga o'qilsa, shunda ustoz to'g'rilab turadi. Xo'p, al maktabu stol. Alal alal maktabi stol ustida. Ala daga ustida degan ma'no beriladi. Mana shu aladan keyingi kelayotgan ismni ham oxirini i qilib yuboramiz. Yodimizda qolsin. As-sariru karavat. Mana endi alani olib kelsak, oxirida i bo'ladi. Oxirini i qilib qo'yamiz. Ala sariri karavat ustida bo'ladi. Fi mana da ichida degan ma'no beriladi. Baytun uy, ana endi fi baytin fi kirgandan keyin mana aytyaptilarki belgini qo'yib oxirini in qilamiz. Nega endi bu yerda in, bu yerda i deyilsa? Chunki bu yerda aliflom bor. Ha, avvalgi kitobdan bizga ma'lum. Aliflom bo'lsa, masalan, fina fil bayti uy ichida, mana tepada. Ya'ni endi bu yerda aliflom yo'q, shuning uchun tanvin bilan in aytiladi. Fi baytin. Asosiysi, aliflomsiz bo'lsa tanvin bilan in bo'ladi, aliflom bilan birga bo'lsa i bo'ladi. Uyda, uy ichida degan. Mana al baytu uy, fil bayti. Mana uy ichida. Mana bu yerda aliflom bilan ketdi, oxirini ti qildik. Bu yerda aliflomsiz keldi, oxirini tin qildik. Uyda, uy ichida degan ma'no beriladi. Xo'p. Bugungi darsimiz shundan iborat. Shuni yaxshilab qamrab olsak, keyingi darsga o'tamiz.